Assalomu alaykum, hurmatli Chery Navoiy obunachilari. Bugun biz yaqindagina sotuvga chiqqan Chery Arrizo 8 gibrid avtomobilini ilk xaridorlaridan biri bo'lgan Jumaboy akamizga topshirmoqdamiz, aka. Tabriklaymiz. Rahmat, rahmat. Akajon, tabriklaymiz. Yaxshi Rahmat. Kunlaringizga mining, aka. Rahmat. Yangi avtomobilingiz muborak bo'lsin, aka. Rahmat. Akajon, biz siz bilan test drive'ga chiqdik. Mashina haqida o'z taassurotlaringizni bildirib o'ting, aka. Mashinani komfortligi yoqdi birinchidan. Hop. Keyin ekonomligi yoqdi. Test drive haydab ko'rgandan keyin. Yana nimalar yoqdi? Shunga qiziqdim. Ha. Ham kengash salon, oilaviy yurishga zo'r ekan. Hammaga nasib qilamanda, shunday mashinada minsa hamma. Nasib, Ha, aka. O'zbekiston aholisini hammasi shunday mashinada minsa. Fikrlarimiz haqida, akajon, fikrlaringiz bor. Gap yo'q. Xush muomala, законный ekan hammasi. Nima desam, hammasini o'qib, muomalasini o'z vaqtida qilib berdi. Sizlarga rahmat. Chery onasiga rahmat. Hurmatli Chery Navoiy obunachilari, agar sizga xuddi shunday go'zal avtomobillar kerak bo'lsa, biz sizni salonimizda kutib qolamiz.